Begonmiz biznesiga qiziquvchilar uchun zich holatda sifatli Kaliforniya chumachangini taklif qilamiz. Zichligi shunaqa holatda. Zichlikka kab bo'lishi mumkin emas. Bundan ortiq zichlik bo'lmaydi. Bundan ortiq zichlik kelali holatda bo'lib qoladi. Hammasi yetilgan belgi belvo baylagan. 40-50 foiz zichlikda bir karobkasi 500 ming so'm. Xohlasangiz bir karobka, xohlasangiz 10 karobka olib ish boshlashingiz mumkin. Qancha ko'p olsangiz, shuncha tez daromadga kirasiz, shuncha ko'p begona ishlab chiqarish mumkin. Hamma sharoitdan kelib chiqib, miqdorini tanlab olish mumkin. İmkon bo'lsa ko'proq olsangiz, tezroq foydaga kirasiz, ko'proq begona ishlab chiqarasiz. Xohlasangiz bir karobka olib ham ko'paytirishingiz mumkin. Bunda sabr qilishingiz kerak ko'payish uchun. Vaqtdan yutqizasiz. Uni ustida ham, buni ustida ham boshlagan yaxshi. Asosiysi tavakkal qilish, bu biznesga ishonish. Daromadi yaxshi, mehnati kam, bankrotligi kam sohalardan bittasi. Tavsiya qilamiz. Bu ish bilan hamma shug'ullanishi mumkin. Telefon qilib qiziqqan savollaringiz javob olishingiz mumkin. Har qanaqa sir-asrorni o'rgatamiz. Birgalikda shu begonamiz biznesini kengaytirishga yordam beramiz.